Erimga telefon qilamiz. Hey. Hey, Qandaysiz? Qanday? Siz qanday? Aha, loyihasini qaranglar tushiraman. Eng chiroyli, mana ko'ylakchalari zo'r, shunday o'zi ko'rsa ovqatchalar. Sizchalari massajni oppoq o'zi ko'rsa ko'ylaklar, loyihachalari shunday chiroyli. Zarchalari bor, so'zandachalarda. Chiroyli. Qayerdan oldin? Tiktirdim. Ha, o'sha tikuvchiga boraman degan kiyimchang shumi? Bu yana chiroyli bo'lib oldi. Siz qayerda ketopsiz o'zizcha? Hech qayerga. Ha? Yo, siz qayerda ketopsiz? Yo'q, vezyapman shunchaki. Ha, jonim. Oppoq qizim. Masalan, zo'r ekan lekin, ham uzun, ham chiroyli. Zo'r ekan. O'zim uzun qildirdim-da. Ana shunday qildir, bir uchta, to'rtta bo'lsang, ko'chaga aylanib yurgan paytimiz ham zo'r. Shunday. Ana kelincha, ana kelincha qiladigan hamma.